ذاكرون سابحون في بيان أو سكون حامدون. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أصلح لنا نياتنا وذرياتنا وأحسن ختامنا يا أرحم الراحمين. أما بعد، ارتلاب كبك هيك ذكرلر هم ده اشراق نماز احكام لره حقدا درس مز دوام اترامز بغن الله نيزن بلا 3 فصل يا كرشامز 3 فصل اشراق نماز غي ايت مسالالر اشراق نماز ده مراد قياش چقب نايزه بوي كترلگندن كين اقلا ديان 2 ركات نماز غي ايتلاد اشراق ديگن اوزو قياش چقشي قياس چقدر نماز اوقلش ممکن بوده دیگه وقت اوقل دیگه یک رکعت نماز گیش راه نماز دیلده. خب من شو نماز گه آیت اون تا مسئله ذکر کلامز من به فصل استده اون تا مسئله ذکر کلامز برینچ مسئله اشراق نماز نیم فضیلت حق دکیگان ایرم حدیسلر. اکینچ مسئله اشراق نماز حق دکیگان حدیس نه ضعیف دیگه لرنیم شبهلر گه جواب. اکینچ مسئله اشراق نماز بلن دوحا نماز آرسی دهگی فرق. اچنچه دردنچه مسئله زوحا نمازنی قیاس چقشی بلن اوکوگن افزار مه یکی کن قزگن پیدته مه. بیشنچه مسئله اشراق نیچه رکت اوکولادم اشراق نمازی نیچه رکت اوکولادم. آلتنچه مسئله اشراق نمازنین وقتی 7-ci məsələ işraq namazının tügəş vaxtı, 6-cı məsələdə başlanış vaxtı, 7-ci məsələdə işraq namazının tügəş vaxtı, 8-ci məsələ işraq namazının savabıqa eriş şərtləri, hac və umranı savabı verilədi digən əcrgə eriş şərtləri, 9-cı məsələ bamdadın sünnətini qaza qılgən kişi dəsləb işraq namazını okuydu mu, ya ki bamdad 2 rəqət sünnətini okuydu mu? 10-cı məsələ, keçəsi uzaq vaxt təhəccüd oxuş əfzəlmi, ya ki, gün çıxınca oturub işraq namazını oxuqən əfzəlmi? 10-da məsələ qədə oxudu bütəmiz biznillə. 1-ci məsələ, işraq namazı haqqıda kilgən ayrım hədislər. Bu haqqda bir qanca hədislər kəgən, şunlardan məşğuru 2-də hədis qədə oxudu bütəmiz. 1-ci İmam Tirmizi rəhməkullah sünənlərdə rəvayət qılgən hədis. أنس رضي الله عنهدن رواية قلنا ذا رسول الله صلى الله عليه وسلم يتدلركي من صلى الغداة في جماعة ثم قاعد يذكر الله حتى تطلع الشمس ثم صلى ركعتين كانت له كأجر حجة وعمرة كم بمضت نمازنا جماعة أقسى سنرى قياش كنت وطرب الله نذكر قسى سنرى إكركت نماز أقسى ونجا حج وعمرة أجر بيرلاد قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تام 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 رسول الله صلى الله عليه وسلم طولخ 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 ددلر يعني حديث دوام ده حج وعمران صواب طولخ برلاد ده بش مرتا تكرار لغان لكدار كليبت حديثنا علماء لار صحيح يوكي زائف لغي ده اختلاف خلش كان غيرم علماء لار بو حديث زائف ديش كان امان اشراق نماز ده كيغان حديث لارنا زایف دیگه علماء لبر، بعض علماء لر صحیح دیشگان، حسن حدیث دیگه علماء لردن، یعنی حجت که یاریده عمل قصابلاده، حسن حدیث دیگه علماء لردن، ابن حجر رحمه الله مشکات المصابیح نتخریج ده، حدیث نه حسن دیگه لر، امام شوکانی حسن دیگه، شیخ البانی، ابن باز رحمه الله هم حدیث نه حسن دیگه لر، شیخ حسینی رحمه الله هم حدیث نه حسن دیگه لر، اکنچ حدیث معجم الكبير طبراني رحمه الله معجم الكبير كتاب ده أبو أمامة رضي الله عنه ذا رواية قلنا ده رسول الله صلى الله عليه وسلم يتدلر كمن صلى صلاة الغداة في جماعة كم بمضت نماز الجماعة أقسى ثم جلس يذكر الله حتى تطلع الشمس ثم ركع شكنجة الله نذكر قلسى ثم قام فركع ركعتين كي ينترب إكركة نماز أقسى انقلب بأجل حجة وعمرة حج وعمرة صواب لان قيت ده ديليا ما
mana bu hadisni ham Munziri rahimahulloh targ'ib va tarhib kitobida Hasan degan Ibn Hajar al-Haytami Fatawa al-Fiqhiyya al-Kubra kitobida Haythami Majma'u Zawaid kitobida Hasan deganlar Shayx ibn Baz rahimahulloh ham hadha al-hadith lahu turuqun la ba'sa biha ushbu hadisni bir qancha sanatlari bor va yu'tabaru bidzalika min bab al-Hasan lighayrihi Hasan lighayrihi ya'ni Hasan lighayrihi darajasiga ko'tariladi ya'ni hujjat bo'lishga yaraydi deganlar hadis aytganimizdek ayrim ulamolar nazdida ya'ni katta-katta muhaddis ulamolar nazdida Hasan yoki sahih bo'lgan hadis shuning uchun amal qilgan odamga nima qilinmaydi aytganimizdek inkor qilinmaydi balki o'sha hadisda aytilgan savobga erishish umid qilinadi ikkinchi masala ishroq namozi haqida kelgan hadislarni zaifga chiqargan olimlarni ayrim shubhalariga javob ba'zi ulamolar aytganimizdek ishroq namozi haqida va unga berilgan ajr hadisda unga va'da qilingan ajr haqida hadislarni xullas nima deyishgan zaif deyishgan va zaifligini bir qancha jihatdan nima qilishgan bayon qilishgan birinchidan sanadida ba'zi bir majhul robiylar bor sanad jihatdan zaif deyishadi ikkinchidan hadisni matnida nima bor deydi nakora bor deydi nakora degani hadisni o'zi ham munkar deyishadi ma'nosi munkar nimaga deyilsa oz amal qilingan kishiga juda ham katta ajr berilyapti deydi bu yerdagi e'tirozlardan biri nabiy sollallohu alayhi vasallam bomdod namozini o'qib quyosh chiqquncha allohni zikr qilib ikki rakat namoz o'qigan kishiga haj va umrani savobi va'da qilinyapti rasululloh sollallohu alayhi vasallam agar haqiqatda haj va umrani savobi berilgan bo'lganda edi bu hadis sahih bo'lganda edi rasululloh sollallohu alayhi vasallam madinadan makkaga umra qilishlarini hojati qolmasdi o'tirib shu ikki rakat namoz o'qib qo'ya qolsa o'shanga erishgan bo'lardi degan nimalarni e'tirozlarni bildirishgan keyin yana bitta e'tiroz nabiy sollallohu alayhi vasallam sahih muslimda kelgan hadisda o'tgan darslarimizda aytdik ishroq vaqtigacha o'tirish nima dedik sunnat dedik ishroq vaqtigacha o'tirish sunnat Jabir ibn Samuroni hadisida akunta tujalisu rasululloh sollallohu alayhi vasallam rasululloh sollallohu alayhi vasallam birga o'tirarmidingiz deganda qala na'am kathiran ha ko'p o'tirganman deb keyin bomdod namozini o'qib bo'lganlaridan keyin to quyosh chiqquncha namoz o'qigan joyida o'tirardilar quyosh chiqqandan keyin turib ketardilar degan hadis shu yerda ikki rakat namoz o'qidilar deb kelmayapti sahih hadisda deydi demak rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlari shu narsaga amal qilmaganliklari mana sahih hadisda kelyapti demak bu hadis zaifligiga dalil deb mana shu hujjatlarni keltirishgan asosan bu shubhalarni ba'zilarini shu ibn hazm rahimahulloh muhalla kitobida zikr qilganlar sanadini zaifligini keltirib keyin orqasidan va huwa hadithun munkarun zohirul kazib munkar hadis yolg'onligi ko'rinib turibdi bu hadisni deydi innahu law kana ajru al-umrati ka ajri man masha ila salati tatawwu'in lama kana lima takallafahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min al-qasd ila al-umrati min makkah min al-madina ma'na wa la kana farighan wa na'udhu billahi min hadha wa bada quyosh chiqquncha Allohni zikr qilib ikki rakat namoz o'qigan kishiga shu haj va umrani savobi berilsa rasululloh sallallohu alayhi wasallam aytganimizdek madinada makkaga borib haj qilib o'tirishlarini hojati qolmasdi degan o'sha nimani aytgan shubhani aytgan hop bunga javob birinchidan hadisni sanadi jihatidan zaif demoqchi bo'lsa aytdik boshqa ulamolar sahih deganlar bor ibn hazm rahimahulloh zaif degan paytda faqatgina abu umoma roziyallohu anhudan kelgan mu'jamul kabir tabaroniyni mu'jamul kabir kitobida biz yuqorida keltirgan ikkinchi rivoyatni zaif degan lekin imom termiziy rahimahullohni sunanlarida kelgan anas roziyallohu anhudan kelgan rivoyat haqida gapirmaganlar bu rivoyat haqida gapirmaganlar aslo ibn al-qatton ibn hazm haqida quyidagi so'zni naql qilgan ya'ni imom termiziy majhul degan ekanlar ya'ni imom termiziyni kimligini bilmagan ya'ni sunanlarini ham hatto bilmagan ko'rmagan deyishadi ibn hazm rahimahullohga yetib kelmagan kitob deydi muhalla asarida bitta joyda zikr qilgan lekin majhul majhul emas deb indamagan deyishadi xullas ibn hazm rahimahulloh faqatgina bitta san'atni o'zini qarab zaif degan lekin
hadisni boshqa shu ma'nodagi hadislar ham bor, o'shalar bilan jamlab olib kelinadigan bo'lsa, hadis hujjat darajasiga yaraydi deyiladi. Mundiri rahimahulloh Targ'ib va Tarhib kitobida valil hadisi shawahidu kathira. Hadisni juda ham ko'p shawahidlari bor. Shawahid degani o'sha ma'noda bo'lgan boshqa sahobalardan rivoyat qilgan ayni shu ma'nodagi boshqa hadislar ham ko'p degan. Ya'ni bu degani bu hadislar bir-birini quvvatlaydi. Har bitta sanatni o'ziga alohida qarasangiz zaiflik bo'lgani bilan jamlab olib qarasangiz Ibn Boz rahimahulloh aytganlaridek hasan li g'ayrihi darajasiga ko'tariladi. Bu sanat jihatdan e'tirozga javob. Ammo Nabiy sallallohu alayhi va sallam bu hadisni aytgan bo'lishi mumkin emas. Ya'ni bu hadis zaif. Nimaga desa, ikkinchi shubhasi nima degandilar? Ozgina amalga ko'p ajr va'da qilinyapti. Qanday qilib, ya'ni 1 soat yoki 1 soatga yetmagan muddat o'tirib Allohni zikr qilib 2 rakat o'qib qo'ysa, haj va umrani qilib kelgani savobi beriladi. Haj va umra qilish oson emas. Katta amalning savobi oz amal qilgan odamga berilyapti. Bu ham o'sha zaifligini bitta alomati deyishgan. Xo'p, bunga javob aytiladiki, Alloh taoloning fazli keng deyiladi. Alloh taolo shakur bo'lgan zot. Shakur nima degani? Oz amalga ham qabul qilib, ko'p ajr beruvchi zot. Ya'ni shakur degani shu bandasini qilgan amaliga shukr qiluvchi degani qaysi ma'noda? Oz amalini ham Alloh taolo unga ko'p ajr berishi. Alloh taolo karim zot, shakur zot. Oz amalga ko'p amal berishi bu nima qilinadigan emas, inkor qilinadigan narsa emas. Va buni bir qancha misollari bor. Shariatda bir qancha misollari bor. Masalan, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam nima dedilar? Umratun fi Ramazon ta'dilu hajjatan ma'i dedilar. Ramazonda umra qilish men bilan birga haj qilgan bilan barobar dedilar. Demek ki, umra bilan hajni orasida katta farq bor, lekin shu Ramazon oyida umra qilgan kishi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan haj qilgan bilan barobar deyilyapti. Yana bunga misol. Nabiy sallallohu alayhi vasallam kul huvallohu ahad ta'dilu thulutsal Qur'on dedilar. Qul huvallohu ahad Qur'onni 3dan 1ga to'g'ri keladi dedilar. Qul huvallohu ahad 3ta oyat. 10 poraga to'g'ri keladi deyapti. Savob jihatidan 10 porani savobi beriladi deyapti. Demak, Alloh taolo oz amalga ko'p amal berishi bu sahih hadis masalan. Bu inkor qilinadigan narsa emas. 3-chi misol. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam islomga kirishi bilan jangga qatnashib shahid bo'lgan sahoba haqida nima dedilar? Amila hadha yasiran va ujira kathira dedilar. Mana bu oz amal qilib ko'p ajrga ega bo'ldi dedilar. Islomga kirib shu vaqtda o'zida jang qilib shahid bo'ladi. Biror marta umrida boshini sajdaga qo'ymaydi, lekin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam dedilar: "Amila hadha kathiran va amila hadha yasiran va ujira kathira" oz amal qildi, lekin ko'p ajrga ega bo'ldi dedilar. 4-chi misol. Nabiy sallallohu alayhi vasallam mol dunyo berilgan kishini ko'rib Alloh bergan dunyoni Allohni yo'lida sarflayotgan kishini ko'rib qani edi menda ham law annali mala fulan la amiltu bi amalihi falonchiga berilgan mol dunyo menga ham berilgan bo'lganda edi xuddi shu yaxshilikka sarflagani kabi men ham o'sha pulni yaxshilikka sarflagan bo'lardim degan kishi haqida nima dedilar fahuma fil ajri sawa ajrda barobar dedilar bu ikkisi ajrda barobar ya'ni millionlagan pulini Allohning yo'lida haqiqiy ma'noda sarflagan odam bilan qani edi meni ham pulim bo'lsa o'shani sarflardim deb niyat qilib qo'ygan odamni fahuma fil ajri sawa dedilar ajrda sherik barobar dedilar demak oz amalga Alloh taolo ko'p ajr berishi bu hamma sahih hadislar bu inkor qilinadigan narsa emas 5-chi misol hammamizga ma'lum laylatul qadri khayrun min alf shahr deyildi bitta laylatul qadr kechasi 1000 yildan afzal deyildimi Demak bir kechalik ibodat 1000 yildan afzal qilinyapti. Bu aytganimizdek bu ham inkor qilinadigan narsa emas. Yana bitta misol. Salatun fil masjidil harom afzal min 100 salatin fi masiva. Masjidil haromda o'qilgan namoz boshqa yerda o'qilgan namozdan 100 ming barobar ortiq dedilar. Demak Allohning fazli keng. Oz amal qilgan odamga qanday qilib katta bir ajr berilyapti deb mana bu jihatdan rad qilish bu to'g'ri kelmaydi. Endi 3-chi shubhaga javob. Agar bu hadis sahih bo'lganda edi, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Madinadan Makkaga safar qilib, o'sha Hudaybiya yili
masalan umra qilaman deb borishlari shart emas edi. Shu 2 rakat namoz o'qib qo'ysa bo'ldilar, bo'ldi. Shu ajrga ega bo'lardi, borib kim borish borib o'tirishni hojati qolmasdi degan shubhaga javob aytiladiki, bir amalga boshqa amalni savobi berilishi bilan bir amal boshqa amalni o'rnini bosishini farqi bor yoki o'rniga o'tishini farqi bor. Mana bu ikkalasini orasini ajratib olish kerak. Ya'ni anna hunaka farqan baynal jaza va baynal ijza deyishadi. Jazo deb nimaga aytiladi? Savobga aytiladi. Ya'ni bir amalga boshqa bir amalni savobi beriladi degan gap bilan bir amal boshqa amalni o'rnini bosadi. Shuni o'rniga o'tadi deyishni farqi bor. Hadisda nima deyilyapti? Haj va umraning savobini oladi deyapti. Haj va umraga o'tadi deyilmayapti. Demak, haj va umraga o'tadi deyish bilan haj va umraning savobini olishni farqi bor. Demak, bu hadisda o'sha ajr beriladi deyapti. Bu degani haj va umra qilgandek bo'ladi degani emas. Shuning uchun kimdir hajga borishga qodir bo'lsa va mana shu sunnatga amal qilib, bo'ldi, haj va umraning savobini oldim, men hajga borsam ham bormasam ham bo'ladi. Hajni qilganning savobini oldim. Hojaka bo'ldim deb bo'ldi, hajga bormasa bo'ladi. Yo'q, bu o'shani savobi beriladi deyapti. Lekin bu undan ado qilinadi degani emas. Ibn Hazm rahimahulloh o'sha ikkitasini orasini ajrata olmasdan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam agar haqiqatda shu savob berilganda borish hojati qolmasdi, o'tirib shu 2 rakat namoz o'qib qo'ysa savob topib qo'ya qolardi deyilyapti. Bu ikkita narsani orasini ajrata olmaslik deyiladi. Demak, bir amalga boshqa amalni savobi berilishi bilan bir amal boshqa amalni o'rnini bosishining farqi bor. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kul huvallohu ahad ta'dilu thulutsal qur'on dedilar. Kul huvallohu ahad Qur'onning 3dan 1iga to'g'ri keladi dedilar, to'g'rimi? Xo'p. Fatihani namozda o'qish shart deganlar. Kul huvallohu ahadni 3 marta o'qib qo'ysa, Qur'onning 3dan 1iga to'g'ri keladi dedi. 3 marta o'qisa Qur'onning hammasini o'qigan bo'ladi. Demak, Fatiha ham shuning ichiga kirib ketadi desa, 3 marta kul huvallohu ahadni o'qib qo'ysa kifoyami desa, yo'q, Fatihani o'qigan bo'lmaydi baribir. Qur'onning 3dan 1ini o'qiganning savobi beriladi. Ayni o'shani o'rnini bosadi degani emas bu. Xuddi shunday, masalan, bir kishi qasam ichdi. Qasamini buzdi. Kafforat berish kerak. Kafforatda masalan qul ozod qilish bor. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kim bir kunda la ilaha illalloh vahdahu la sharika lahu lahul mulk va lahul hamdu va ala kulli shay'in qodirni 100 marta aytadigan bo'lsa, 10 ta qul ozod qilgandek bo'ladi deb turib, mana 10 marta qasam ichib kafforat bermay, bir marta shuni aytib 100 marta masalan kelib aytib qo'ysa-da, mana men 10 ta qulni ozod qildim desa. Yo'q, bu savobi beriladi deyapti. Ayni shuni o'rni bosadi deyilayotgan yo'q. Demak, bular orasida nima bor? Farq bor deymiz. Endi oxirgi shubhaga javob. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning o'zlari Imom Muslim sahihlarida rivoyat qilgan hadisda, Jabir ibn Samuradan rivoyat qilingan hadisda quyosh chiqquncha o'tirishlari rivoyat qilinyapti, lekin 2 rakat namoz o'qiganliklari zikr qilinmagan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam agar haqiqatda shu hadis nima sabit bo'lganda, shu ajr berilgan bo'lganda, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam birinchi bo'lib nima qilgan, oshqardilar shu namozni o'qishga, shunday turib chiqib ketmasdan 2 rakat o'qib keyin ketardilar. Lekin quyosh chiqquncha o'tirib 2 rakat namoz o'qiganligi aytilmayapti sahih hadisda. Bu ham narigi hadisning zaifligini ta'kidlaydi deyishadi. Lekin bunga javob Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan ayni shu 2 rakat namozni o'qiganligi Jabir ibn Samuroning hadisida naql qilinmasligi, demak o'qilmaslik kerak degani emas. Bilamiz, sunnat 3 xil bo'ladi. Sunnat qavliy bor, qavliy sunnat bor, fe'li sunnat bor, iqroriy sunnat bor. Gohida bir amalni sunnatligi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam so'zlari bilan sabit bo'ladi, gohida fe'llar bilan sabit bo'ladi, gohida iqror bilan sabit bo'ladi. Bu yerda fe'li sunnat naql qilinmagani bilan lekin qavliy sunnat bor. Ya'ni Umama Abu Umamaning hadislari, Anas radhiyallohu anhu kelgan Tirmiziydagi hadis. Mana bu qavliy sunnat Hasan degan ulamolar bor dedik. Endi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam nega unda amal qilmadi desalar, har xil ehtimollar bor. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam amal qilmagan bo'lishlarini bir qancha nimalari bor, sabablari bor bo'lishi mumkin. Buni Allohu a'lam deymiz. Bizga o'sha qavliy sunnat o'zi kifoya. U qanaqa ehtimol bo'lishi mumkin deyilsa, masalan, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam undan ko'ra muhimroq bo'lgan narsa bilan mashg'ul bo'lgan bo'lish ehtimoli yoki ummatini mashaqqatga qo'yib qo'ymaslik iroda qilgan bo'lishlari mumkin. Oyisha radhiyallohu anha aytadilar, sahih Muslimda keladi: "In kana Rasululloh sallallohu alayhi vasallam la yad'u al-amal wa huwa yuhibbu an ya'mala bihi." Qahada Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir amalni qilishni
يحش كورسلر هم شو عمل قماستلر نمجا خشية أن يعمل به الناس فيفرض عليهم أدم لرم شو نجا عمل قلب كيف فرض وقال شدان كوركوب شو عمل قماستلر لكن وزلك خلش تخلر دلر ديد من أبو احتمال بار كي أنت تلر كي وما سبح رسول الله صلى الله عليه وسلم سبحة الضحى قط وإني لا أسبحها قلي رسول الله صلى الله عليه وسلم برار مت ضحى نماز نقوم جن لر ديت عيشة نمز شون شو وقتن بير برار مت ضحى نماز نقوم جن كور مجن مديت لكن مين مقيم مديت شو كي قولي سنة لر بار رسول الله صلى الله عليه وسلم فيلي سنة أقوم جنبلا لكن قولي سنة لربار وإني لا أسبحها لكن أقيم عندي أبتلر قوي أكيد وش شو السبب إن أتيت كوش دوحة نماز نجي إن رسول الله أقوم جنبلا ده سبب إن يقارد بيان قلوب قوي هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم برام برعملنا كماخش بولاد لرو لكن أتيل أبكم يدلر أدم لر شو عمل جا يرجع شب كين فرض بقول شدان كوركوب خد تراويحنا مثلا جماعة نماز بلان 2 gün 3 gün oxub adamlar yığılıb getdikdən kən farz boluşdan qorxub oxumaya qoyğanlardıq. Kən Rasulullah sallallahu əleyhi və səlləm həyatlarından kən bu illət qalmagandan kən yana qaytadan cəmaət ilə oxuş. Nəmə Umar rəziyallahu anh dövründə yolğa qoyulğan bu nəsə. Xoş. Kən yana aytıladı ki, bunğa ikincidən cavab şu ki, bunğa oxşaş başqa hadislər ham var. Məsələn, Ramazanda umra qılış. Rasulullah sallallahu əleyhi və səlləm Ramazanda umra qilishga chorladilar. Men bilan birga haj qilgan bilan barobar dedilar. Lekin 4 marta umra qilgan bo'lsalar, birortasi Ramazonda bo'lmagan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni 1 marta haj, 4 marta umra qilgan bo'lsalar, birortasi Ramazonda qilinmagan. Yo'q, Rasulullohni o'zlari amal qilmagan ekan deb turib, demak, qavli sunnatni ham amal qilmay qo'ymaymiz-da. Buni har xil ehtimollar bor. Yoki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam 6 kun Şavval ayını 6 günü, Ramazandan keyingi Şavval ayını 6 günün rozasını tutuşka tarqil qilib kasiyami dahr, xuddi bir yil roza tutgandek bo'ladi deganlar. Mana bu Rasulullohning so'zlari sallallohu alayhi vasallam. Lekin amaliy tarzda tutganliklari naql qilinmagan. Hatto Madina ahli o'sha paytdagi sahobalar tutganligi kelmagan, naql qilinmagan deydi Imom Malik rahimahulloh. U sunnatmas deb biladi. 6 kun nima roza tutishdi Shavvolni. Nimaga deilsa aytganlarki lam yakun amalu ahli al-Madina ta'ala siyam al-6 min Shavval. Madina ahli Shavval oyini 6 kun rozasini tutishga odatlanmagan. Agar sunnat bo'lganda birinchi bo'lib shular amal qilgan bo'lardi degan shubha bilan amal qilmaganlar. Lekin aksar ulamolar yo'q, bu 6 kunni tutish sunnat deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlari amaliy ravishda tutganliklari kelmagan bo'lsa ham, bizga naql qilinmagan bo'lsa ham, sahobalarni tutganliklari naql qilinmagan bo'lsa ham bizga qavli sunnat o'zi kifoya deydi. Qavli sunnat o'zi kifoya. Bu hadisda ham xuddi shunday. Ya'ni qavli Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan kelgan sunnat o'zi kifoya. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlari amal qilmaganliklarini aytganimizdek har xil nimalar bor, ehtimollar bor. O'qmaganliklarini har xil bir qancha sabablar bo'lishi mumkin. U bizga qorong'u, bizga qavli sunnat o'zi kifoya deymiz. 3-chi masala. Ishroq namozi bilan duha namazı arasındaki fark. Xo'p, mana bu masalada ulamolar ixtilof qilishgan. Ayrim ulamolar ishroq namazı degan xos namaz yo'q. Ishroq namazı bu o'sha duha namazı deyishadi. Ishroq namazı deb ataladigan namaz shu ayni duha namazı. Alohida boshqa bir namaz emas deydi. Ba'zi ulamolar bo'lsa, yo'q, ishroq namazı mustaqil alohida namaz. Duha namazı bu alohida boshqa namaz dedi. İkalasi boshqa namaz deyishadi. Har bir sözünü ixtiyor qilgan ulamolar bor. Ishroq namazı bu alohida namaz emas, aynı duha namazının özü, duha namazı bilan ishroq namazının farqi yo'q deganlar aytishadiki, ya'ni ishroq namazı haqida alohida ishroq degan aynı şu nom bilan biron bir hadis kelmagan, ishroq namozi haqida shu nom bilan biron bir hadis kelmagan deydi. Endi bunga javob berib aytishadiki, shart emas. Masalan, taroveh namozi degan biron bir hadis kelmagan, lekin ulamolar o'sha namozni taroveh deb atashgan. Ramazonda o'qiladigan tungi namozni tahajjudni taroveh deb atashgan. Bu ham endi ayni o'sha quyosh chiqqandan keyin o'qiladigan bo'lganligi uchun ulamolar uni ishroq namozi deb atashligi, shu turib 2 rakat namoz o'qisa deyildi. Bo'ldi, o'sha 2 rakat namoz ishroq paytida o'qilganligi uchun ishroq namozi deyishligini bunda ma'noilik yo'q deb javob berishadi. Bu duha namoziga kiradi, alohida mustaqil namoz emas deganlar shu ishroq namozi haqida kelgan ayrim rivoyatlarda so'ngra turib duha namozini o'qisa deyilgan. Ya'ni ayni zuhor namozi deb shu nom bilan kelgan ba'zi rivoyatlarda.
Demek ki bu zuha namazı ikenliğini kursadı deyişedi. Bu rivayetlerin bazı ulamalar ise zayıf deyişken. Zuha namazı deyip atılgen, açık şu gün çıkandan ki okuladigen iki rekat namazını zuha deyip yegen rivayetler bu. Zayıf deyişken. Şimdi müstakil namaz degenler mesela Hanefilerden Tahavi Rahmetullah, Dehlevi, Mübarek Furi, Mulla Ali Kari müstakil namaz deyişken. Şafiilerden Gazali Rahmetullah, Tibi, İbn İllan, İbn Hacer Askalani'den nakıl kılışken Haytami Rahmetullah. Haytami etediler ki El-Mu'temedü enne salatel işrak gayru salatil duha. İşrak namazı zuha namazdan başka namaz. O raccahahu ve şunu üçlü rah degenler. Ve bunge işte yukarıda ötülgen Enes radiyallahu anhu'dan kegen, Ebu Umame'den kegen hadislerini hüccet kılışken. Suyuti Rahmetullah şu hadisini duha namazının fazileti hakkında kiltirgen. Hacı umranı sahibi birledi degen hadisini, Enes radiyallahu anhu'dan rivayet kılınan hadisini duha namazının faziletlerini etken peyitte kiltirgen. Bundan ne düşünüledi? Bu duha namazı deyip bilgen. Suyuti Rahmetullah bunu aynı duha namazı deyip bilgen. Adabi, el-Maliki, kifayet-i talibke yazgan haşiyesi de thumma salla rak'atayn keyin turib iki rekat namazı okusa degenini yani duha namazını okusa deyip tafsir kılgen. Fetavallajna daima da hem uşbu iki rekat duha namazı lekin bunu özge has fazileti var. Bamdattan keyin Allah'ın zikir kılıp oturup iki rekat okulgenlik için özge has fazileti var. Hacı ve umre sahibi veriliş edip lekin işte duha namazı deyip degen deyişken. İbn Hüseymin rahmetullah hem aytadılar ki hulasatul cevap enne rak'atayi duha huma rak'atel işrak. Şu hakta soralgan peytte aytadılar ki cevabını hulasas şu ki duha namazı şu işrak namazı aynı şu iki rekat okuladigen işrak namazı duha namazının özü. Lakin in kaddemte rak'atayn fi evvelil vakti eğer duha namazının iki rekatını vakt kirişi bilen namaz okuş mümkün buladigen vakt kirişi bilen şu kıyaş neyze boyu kütarligen peytte okulsa fahuma işrakun ve duha. Bu hem işrak namazı hem duha namazı deyiladı bir vakti özü de. Ve in akhartahuma ila ahiril vakt keyinraq okuladigen busa gün neyze boyu kütarligen demez keyinraq keçiktirip okuladigen busa fahuma duhan ve leysa tabi işrak duha namazı deyiladı. Lekin işrak da batalmaydı. Hılaftı nema asarı var. Kıyas çıkkandan ki okuladigen iki rekattı. Duha namazı dedik nema ve alakıda işrak namazı dedik nema. Nima samara bor bu? Ixtilofda nima samarasi bor deyilsa, aytiladiki, buni duha deb hisoblaganlar, bo'ldi o'sha har kuni o'qiladigan duha namoziga amal qilgan bo'ladi, ya'ni alohida duha namozi o'qish shart bo'lmaydi. Yo, bu alohida mustaqil namoz deganlar, ishroq namozini o'qisa, bu duhaga o'tmaydi, duha sunnatiga amal qilaman desa, yana o'qish kerak deydi. Alohida o'qish kerak. Mustaqil deb bilganlar, demak duhani alohida o'qish kerak deydi. Shayx Shinqiti Hafizahullah cevaplarını bir de müstakil namazı kendiliğini nima qilgan ixtiyor qilgan işrak namazı müstakil namaz duha namazı emas degan. Eğer ona duhaga kirmeydi desek demek nima alohida yana iki rakat o'qib olish kerak bo'ladi. Duhani ham o'qiyman, uni ham ajrini. Endi ikkalasini niyat qilib olsa-chi, işrak paytida ham duha, ham işrakka deb bitta niyat qilib olsa bo'ladimi? Ehtimol bor, lekin ikkisi ikkita namaz deb müstakil namaz deb qarasak jamla bo'lmaydi, balki alohida o'qish kerak bo'ladi. To'rtinchi masala. Zuha namozini quyosh chiqishi bilan o'qigan afzalmi yoki kun qizigan paytdami? Xo'p, mana bu savol yoki bu masala nima uchun zikr qilinyapti? Ishroq namozi ayni shu zuha namozini o'zi degan ulamolar nazdida mana shu savol tug'iladi. Mana shu savol tug'iladi. Ya'ni zuha namozini quyosh chiqishi bilan o'qigan afzalmi yoki kun qizigan paytda o'qigan afzalmi? Chunki ishroq namozini bilan zuha namozi deyapti. Ulamolar zuha namozining eng afzal paytini quyosh ancha ko'tarilib, kun qizigan paytda o'qigan afzal deyishgan. Zuha namozining eng afzal payti, chunki Nabiy sallallohu alayhi vasallam Sahih Muslimda rivoyat qilingan hadisda salatul awabina hina tarmadul fisal. Avvoblarning namozi butaloqning oyog'i kuygan paytdadir deganlar. Avvoblar deb Alloh taologa tavba qilib qaytuvchi kishilarni o'qiydigan namozi qachon? Butaloqni tuyog'i kuygan paytda, ya'ni kun qizib, oyog'ini yerga qo'ya olmay qoladigan payt. Bu payt quyosh ancha ko'tarilgandan keyin bo'ladi, kun qizigan paytda bo'ladi. Ulamolar mana shu hadisni dalil qilib, duhoni eng afzal payti
kun qizigan paytda o'qish deyishadi. Duho namozini vaqti qachon kiradi? Quyosh nayza bo'yi ko'tarilgandan boshlanadi, vaqti kiradi, duho namozini o'qish vaqti kiradi. To peshin namozdan sal oldingi vaqtgacha. Shu vaqtda hammasida duho o'qisangiz bo'ladi, duho namozini o'qisangiz bo'ladi. Lekin eng afzal payt qaysi payt desa, quyosh ancha tikkaga kelay deb qolgan paytda bu taloqda o'sha hadisda kelgandek, bu taloqning oyog'i kuygan paytda yoki tuyoqlari kuyadigan darajada kun qizigan paytda ancha ko'tarilgandan keyin shu paytda o'qish afzal deb mana shu hadisni dalil qilishgan. Endi hozir mana bu 4-chi masalada aytilyaptiki, agar duho namozini shu kun qizigan paytda o'qigan afzalmi yoki kun chiqqan paytda kun chiqishi bilan nayza bo'yi ko'tarilishi bilan o'qigan afzalmi deyilishining sababi ishroq namozini alohida mustaqil namoz emas, ayni duho namozi deyilsa va bu savobga erishish uchun quyosh chiqishi bilan o'qilishi kerak bo'lyapti. Haj va umrani savobiga erishish uchun quyosh chiqishi bilan o'qib olgan afzalmi yoki mana bu hadisda aytilganidek bu taloqni oyog'i kuyadigan paytgacha kechiktirib keyin o'qigan afzalmi degan nima kelib chiqadi? Savol kelib chiqadi. Qaysi biri afzal? Endi mustaqil namoz desak muammo yo'q. Bu mustaqil namoz, ishroq namozi o'zi alohida namoz. Bu o'sha paytda o'qiladi, kun nayza bo'yi ko'tarilishi bilan o'qiladi. Duho namozini esa u paytda ham o'qisa bo'ladi, lekin afzali o'sha tuyani oyog'i qizidigan paytgacha, nima, kun qizuguncha kechiktirgan afzal deyiladi. Lekin u ham duho namozi desak, o'sha bilan cheklanmoqchi bo'lsa, 2 rakat duho namozi bilan cheklanmoqchi bo'lsa, qaysi biri afzal? O'sha paytda o'qigan afzalmi yoki ulamolar aytgandek kun qizigan paytda o'qigan afzalmi deyilsa, aytiladiki, avvalambor hadislarda biri ikkinchisidan afzal degan biron bir nima yo'q, hujjati yo'q. Avvoblarning namozi bu taloqda oyoq qizigan paytda deyapti. Bomdoddan keyin quyosh chiqquncha Allohni zikr qilib o'tirsa, so'ng 2 rakat namoz o'qisa, unga haj umrani savob beriladi deyapti. Yani bir-birida hech qanday qarama-qarshilik yo'q. Ikkalasini jamlash mumkin deydi. Agarki buni ham duho namozi desak, o'sha paytda duho namozini 2 rakat o'qisa, unga xos ajr beriladi. Xos ajr beriladi, haj va umrani ajr beriladi. Keyin yana o'zini qizigan paytda o'qib olsa, bu yaxshi deydi. Ya'ni jamlasa, xuddi tahajjudni kechasi bilan xuftondan keyin bomdodgacha o'qisa bo'ladim. 2 rakatni uxlashingizdan oldin 2 rakat turgandan keyin o'qisangiz bo'ladim. Xuddi ya'ni turganingizdan keyin bomdoddan oldin 2 rakat o'qib olsangiz ham bo'lganidek, duho namozini ham 2 rakatdan boshlab 8 rakatgacha, ba'zilar 12 rakatgacha o'qish mumkin deyilgan ko'pi. Demak, shu 2 rakatini kun chiqqan paytda, keyin kun qizigan paytda yana 2 rakat o'qib olaveradi deb aytiladi. Endi bir kishi faqatgina 2 rakat namoz o'qimoqchi bo'lsa, duhani 2 rakat o'qimoqchi bo'lsa, qaysi biri afzal deyilsa, agar bomdoddan keyin namoz o'qigan joyida o'tirib, Allohni zikr qilib, quyosh chiqquncha o'tirsa, o'sha paytda o'qib olgan afzal deymiz. O'sha paytda o'qib olgan afzal, chunki bunga haj va umra savobi berilyapti va bunda ko'proq amal qilinyapti. Ammo kun qizigan paytda kelib 2 rakat namoz o'qib qo'ygandan ko'ra, duho namozini 2 rakat o'qib qo'ygandan ko'ra, o'sha bomdoddan keyin o'tirib zikr qilib, keyin 2 rakat o'qigani afzal bo'ladi. O'sha kishining haqqida deymiz. Endi bomdoddan keyin kun chiqquncha Allohni zikr qilib o'tirishga imkoni bo'lmagan, sharoiti bo'lmagan kishi, bunga amal qila olmagan kishining haqqida endi kechiktirib, o'sha kun qizigan paytda o'qigani afzal deymiz. Ammo ishroq namozini o'zi mustaqil namoz desak, aslo qarama-qarshilik ko'rinmaydi. Ishroq namozi alohida o'qiladi, duho namozi alohida o'qiladi deyiladi. 5-chi masala, ishroq namozi necha rakat o'qiladi deyilsa, ulamolar mustaqil namoz deb bilganlar 2 rakat deyishgan. Ishroq namozini mustaqil namoz, bu duho namozi emas deganlar 2 rakat deyishadi, chunki hadislarda so'ngra turib 2 rakat o'qisa deyildi. Yuqoridagi hadislarda 2 rakat o'qisa deyilgan. Xo'p, ishroq namozini boshlanish vaqti qachon o'qiladi ishroq namozi? Ulamolar aytishadiki, ishroq namozini boshlanish vaqti ayni shu duho namozini boshlanish vaqti bilan birdek. Ya'ni bu ikkalasi mustaqil namoz desak, shu duho namozi qachon boshlansa, ishroq namozi ham shu paytda boshlanadi. Ya'ni quyosh chiqayotgan paytda namoz o'qishdan qaytarilgan, quyosh chiqib bo'lgandan keyin ham o'qishga bo'lmaydi, to ufuqqa qaragan odam quyoshni nayza bo'yi ko'tarilguncha o'qimaslik kerak bo'ladi. Demak, mana shu muddat, nayza bo'yi ko'tarilguncha bo'lgan muddatda, o'qilmaydigan muddatda o'tkazib, keyin o'qiladi. Mana shu paytda ishroq namozini o'qiydigan payt boshlanadi shunda. Hop, nayza bo'yi deganda qaragan odamni
nazarida shu taqriban 1 metr deyishadi. 1 metrcha ko'tarilsa shu nayza bo'yi ko'tarilgan bo'ladi deyishgan. Endi buni daqiqalar bilan hisoblashgan ulamolar, hop quyosh chiqqandan keyin qancha daqiqa deyilsa, quyosh chiqqandan keyin 12 daqiqa oralig'ida deganlar bor. 12 daqiqa bilan 15 daqiqa oralig'ida deganlar bor. Ba'zi ulamolar 15 daqiqa degan, shu ehtiyotni olib 15 daqiqa quyosh chiqqandan keyin 15 daqiqadan keyin o'qisa aniq nayza bo'yi ko'tarilgan bo'ladi deyishadi. Demak, mana shu paytda ishroq namozi o'qiladi. Endi ba'zilar taqvimga qarab o'sha quyosh chiqadigan payt nechida degan bo'lsa, o'sha paytda turib namozni o'qiydi. Bu quyosh chiqadigan payt bo'lsa, o'sha quyosh chiqqandan keyin yana nayza bo'yi ko'tarilish kerak, quyosh chiqishi kifoya qilmaydi. Odatda taqvimda quyosh chiqadigan payt zikr qiladi. Ya'ni bomdodni o'shangacha o'qib olishingiz kerak degani u. Ya'ni ishroq namozini o'qiydigan paytni bayon qilmaydi. Odatda taqvimda bomdodni masalan o'shandan oldin turib bir rakat bo'lsa ham ulgurib olsangiz ulguribsiz. Ya'ni mana shu vaqtda masalan 6:30 deb aytgan bo'lsa 6:30 da bomdod vaqti chiqib ketadi degani. Ya'ni kun chiqadi degani. Endi kun chiqishi bilan nafil namozni o'qisa, ishroq namozini o'qisa bo'ladi degani emas, nayza bo'yi ko'tarilish kerak. Bu uchun yana qancha kutish kerak dedik. Shu ehtiyotan 15 daqiqa kutadi. O'sha ishroq vaqti, quyosh chiqadigan vaqtdan keyin 15 daqiqa kutib, keyin o'qiydi. Mana shu nima ishroq vaqti namozining boshlanish vaqti hisoblanadi. Xo'p, 7-chi masala ishroq namozini tugash vaqti. Qachon tugaydi? Ba'zi ulamolar duho namoziga qiyos qilib, shu duho namozini vaqti 5dan oldingacha, zavol quyosh tikkaga kelishidan oldingi vaqtgacha o'qisa bo'ladi. Ishroq namozini ham o'sha paytgacha o'qisa bo'ladi, shunga qiyosan dedi. Ba'zi ulamolar yo'q. Ya'ni ishroq namozi o'sha kun chiqishi bilan, nayza bo'yi kun chiqib, nayza bo'yi ko'tarilishi bilan o'qiladi. Ya'ni boshqacha ibora bilan aytganda, ishroq namozining boshlanish vaqti bilan tugash vaqti bitta vaqt. Ya'ni o'sha vaqtda o'qib olsangiz, ishroq namozi o'tib ketib qolsa, keyin u duho bo'ladi-yu, lekin ishroq bo'lmaydi deyishadi. Ya'ni agar kun o'qish mumkin bo'lgan vaqt nayza bo'yi ko'tarilgan, quyosh nayza bo'yi ko'tarilgandan keyin biroz o'qimay qo'ysangiz, ya'ni biroz muddat o'tib ketib qolsa, 2 rakat o'qib olmasangiz, endi bu ishroq namozi deyilmaydi. Chunki quyosh chiqishi bilan o'sha namoz o'qish ruxsat bo'lgan paytda o'qib olinish kerak deyishadi. Shuning uchun Shayx Usaymin rahmatullohining fatvosida Shayx Usaymin rahmatulloh duho namozi bilan bitta namoz deb biladilar. Lekin duho namozini eng avvalgi vaqtda o'qisangiz, bu ham ishroq ham duho dedilar. Ha, aytdilarki, anna rukatayl duha huma rukatayl ishroq. 2 rakat duho namozi o'sha 2 rakat ishroq namozi. Lekin in qaddamta rukatayn fi avvalil vaqt, bu 2 rakatni vaqt kirishi bilan, ya'ni o'sha nayza bo'yi ko'tarilish bilan o'qib olsang deyapti. Va huwa ba'da irtifa'i shams qida rumhin fa huma ishroq va duha. Bu ham ishroq namozi, bir vaqt o'zida ham duho namozi bo'ladi. Quyosh nayza bo'yi ko'tarilgandan keyin o'qib olinsa. Va in akhartahuma ila akhiril vaqt, yo keyinroqga vaqtni oxiriga kechiktirilsa, fa huma duhan va laysa bi ishroq. Bu endi duho namozi deyiladi, ishroq deyilmaydi. Shunga ko'ra endi ayni o'sha 15 daqiqadan keyinla o'qish kerak degani shart emas. Masalan, ehtimol kimdir o'sha zikrini oxirgacha tugatib yorib, 20 daqiqa o'tkazar, 25 daqiqa o'tar masalan. Lekin odatda urfda bu ko'p muddat deyilmasa, o'sha turib 2 rakat o'qisa, bu ishroq namozi deyilaveradi. O'sha fazilni inshaalloh qo'lga kiritadi deyiladi hadisda kelgan fazilni. Lekin o'tib ketib qolsa, masalan, quyosh chiqquncha zikr qilib, keyin ancha muddatdan keyin boshqa narsa bilan chalg'ib va hokazo, keyin soat 11 larda masalan 2 rakat o'qib olsa, o'sha hadisga tushadimi desiz, yo'q, bu endi ishroq bo'lmay qoladi. Bu duho namozi bo'ladi, lekin ishroq deyilmaydi. Shu yerda bir to'xtasak bo'lar ekan, qolgan masalalarni keyingi darsda bayon qilamiz. Subhanakallohu va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. سابحون في بيان أو سكون حامدون.